Olis olislarda qolgan qishlog'im. Xudo xohlasa, mana Panjakent shahriga Ko'nglima boryapmiz. orzular solgan Mana qishlog'im. buyog'i tog'lar. Olis olislarda qolgan qishlog'im. Mana ko'rsatay yozuvlarni. Har sahar, har sham ko'zlari yo'limda tolgan qishlog'im. Kelib qolarmidi har sahar, har sham ko'zlari yo'limda tolgan qishlog'im. Mana. Orqada Boy degan akamiz o'tiribdi. Maqsadimdan ko'nglimga to'ldi, armon nishoniga tegmagan o'qim. Mana. Mana qishloqlarni qara. Hozir Xudo xohlasa shu'lab o'tib ketamiz. Mana bunaqa yo'lda Tojikistonning inomarkalaridan ham o'tib ketamiz biz. Nissandan mana Opel ekan. Opeldan o'tib ketamiz mana. Hammasi Opellar nima, O'zbekistonning mashinalari, ha? Самодельный Gentra qilingan bu mashina. Nima bilan? Ama bunu biliyor musun? Ne kadar? Ha. O'sha bilib qoldi. Ha, baba, Dinamarka ekan. Ha. Dinamarka bu yerda O'zbekiston mashinani ham tanimay, bitta yarim bilmasa, hali mana qara, mana Tiko. Hali nima deydi? Polniga qo'yib berdingmi? U yomon issiq kelyapti men. Issiq. Ha? O'zbekistonda bir issiq kelmaydi. Qaysi tomonga ketay? Mana yo'llar. Arada bir to'xtatib boshqatdan olayin ha. Nima dedik? Olib yuraveraymi? Chimqal'a. Chimqal'a? Chimqal'a deb qo'yibdi-yu, qishloqning nomi bo'lsa kerak. Boshlanishi bo'lsa kerak. Mana Bu yoqda kamera yo'q. Kamera nima hozir? Bu yerda Damas ko'p ekanda. Ha, Damas bilan. Damas ko'p ekan. Bunday. Bu qanaqa bozor bu? Bozor emas u bu. Bozor. Shu yerlardanmi bir chapga buriladi dedi-ku, Panjakentga kirmay. Hali ketasan. Hali to'g'rimi? Ha, Panjakentga.